Assalomu alaykum. Qatar davlatida davom etayotgan 23 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasida Osiyo Kubogi o'zining qizg'in pallasiga kirib bormoqda. Dastlabki 2 turda g'alaba qozonib, guruhdan chiqish masalasini 100% hal qilgan terma jamoamiz bugun 3-chi tur doirasida Vyetnamning tengqurlariga qarshi maydonda saf tortishdi. Ta'kidlab o'tish lozimki, terma jamoamiz play-offdagi raqibini tanlash imkoniyatiga ega edi. Agar Vyetnamni mag'lub etsak, play-offda 2 yil avval finalda bizni mag'lub etgan Saudiyalik olimpiyachilar bilan, mag'lub bo'lsak, Iroqlik olimpiyachilar bilan o'ynashimiz aniq edi. Ammo o'yindan avval terma jamoamiz ustozi Temur Kapadze O'zbekiston raqib tanlamasligini va 100% kuch bilan o'ynashini ta'kidlab o'tdi va o'yin davomida ushbu so'zining uddasidan chiqdi. Terma jamoamiz dastlabki bo'limning o'zida Vyetnam darvozabonini 3 marotaba xafa qilishdi. Dastlab 4-chi daqiqada Alisher Odilov sheriklar tomonidan yaratib berilgan vaziyatni chiroyli yakunlab hisobni ochdi. 1-0. Ajoyib tarzda aynan Alisher Odilov haqida. Oradan yarim soat o'tib, ya'ni 35-chi daqiqada Jiyanov raqib darvozabonni yana bir marotaba chiroyli tarzda xafa qildi. 2-0. O'ttiz to'qqizinchi daqiqada Alisher Odilov qanotdan ko'tarib berilgan pasni uvol qilmadi va hisobni yirik ko'rinishga keltirdi. 3-0. Birinchi bo'lim shu tariqa vakillarimizning to'liq total ustunligi bilan yakunlandi. 2-chi bo'limni bir qator hujumlar bilan davom ettirgan terma jamoamiz xotirjamlik bilan to'pni nazorat qilishga kirishdi va hisobni saqlab qolgan holatda yirik hisobda g'alaba qozondi. Terma jamoamiz chorak finaldagi bahsni 26 aprel kuni sobiq chempion Saudiyaga qarshi o'tkazadi. Revanch uchun terma jamoamizda tayyor imkoniyat bor. Biz terma jamoamizga ishonamizki, Saudiyalik olimpiyachilardan munosib revanch olamiz va Parij yo'llanmasiga ega chiqamiz. Olg'a terma jamoa, olg'a O'zbekiston. Qadrli muxlis, bizning ushbu kamtarona mehnatimizni qo'llab-quvvatlab, kommentariyada o'z fikrlaringizni bildiring va Osiyo Kubogi bahslarini bizning kanalda tezkor videolar bilan birgalikda kuzatib boring. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.